Assalomu alaykum, do'stlar. 2025-yil 18 oktyabr sanasida sotilayotgan biyilga tayyor xurmo ko'chatlarimiz, do'stlar. Aka, mevasidanmi, ishonchlimi deganlarga, do'stlar, mana uni ko'ringlar. Xudo xohlasa, ko'mi bilan ko'chirib beramiz, sotishni boshladik. Aloqaga chiqib, aka, шоколадный mi ham deb savollar tug'iladi. Endi sizlarga bitta обзор qilib beramiz, do'stlar. Mana, bismillahir rohmanir rohim, do'stlar. Mana. Bismillahir rohmanir. Xurmo ko'chatdan boqiraman deganlar. Mevasi bilan beramiz, do'stlar, mevasi bilan. Ko'chat necha yashar? Ko'chat ikkinchi yoshda. Mana meva. Yaqin olib kelavering. Xalqimga bitta ko'rsatay bu yangilikni. Do'stlar, nima deyapti bu ko'chat? Ko'mi bilan qilib beraman. Tagini turpoq bilan ketadi. Mana shunday jo'nataman. Do'stlar, mehnatimiz yoqqan bo'lsa, like, подписка bosib qo'yamiz. Xurmo ko'chatdan bor qilaman tanish bilishlarga. Bitta объём ni ko'rsating, jo'natib qo'yamiz. Mevasi bormi, ishonchlimi deganlarga, do'stlar. Yaqin olib kel. Men sizlarga shunday xurmoni ko'chirib beraman mana. Hozir o'tab ishlari ketyapti. Mana, do'stlar. Mehnatlarga bittadan like bosib qo'yamiz. Tanish bilishlarga jo'natib qo'yamiz. Mana. Mana ko'ringlar.